Zokir aka Ochildiyev. Zokir aka, shu sizni birinchi marotaba o'zi ko'rganda, bilasizmi, juda yam jiddiy inson deb o'ylaganmanda. Hattoki birinchi marotaba salom berishga ham qo'rqqanman sizga, lekin keyinchalik o'sha to'y tadbirlarda, hashamlarda ko'rishganimizda judayam bir hazil mutoyibaga boy, xushchaqchaq insonligingizga amin bo'lganman. Yaxshi keldingizmi, Zokir aka? Yaxshi keldim, yaxshi ketyapsam bo'ldi. Sizlarni gaplaringiz bitta narsani esga solyapti. Mana, oq rangni hammamiz yaxshi ko'ramiz, shodlik ramzi deb, lekin oq rang hamisha ham shodlik ramzi bo'lmaydi, chunki kafanni rangi ham oqda. Qora rang hamisha ham qabohat, haligi zulmatni bildirmaydi, chunki Kabani rangi qora bo'ladi. Eng go'zal go'zallikni qora rangda ko'ramiz. Mana shu insonlarni ham tashqi ko'rinishiga qarab baho berish kerak emas, Nilufarxon. Uni o'sha xulqiga, odobiga qarab uni go'zalligini aniqlasak bo'ladi. Agar erkaklikni yuqori belgisi agar ovozda bo'lganida edi, erkaklarga eshak namuna bo'lgan bo'ladi. Yoki ayollarni nafosatiga agar ochiqlik bilan, ochiqlik agar yuqori baho berganda edi, eng nozik xilqat dunyoda maymun bo'ladi. Mani maslahatim sizlarga, tashqi ko'rinishga qarab baho bermanglar demoqchiman.